Assalomu alaykum parranda ishqibozlari. Bugun 29-noyabr, hafta kuniga shanba. 2025-yil. Biz Namangan viloyati Mingbuloq tumani Jamashuy parranda bozoridan video qilamiz. Kanalda yangilar videolarga like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Xo'rozlarimiz 150 ming so'mdan kami bor ekan. Allah xo'rozlarimiz. Bu xo'rozlarimiz 100 ming so'mdan kami bor ekan. Bozlarımız 300 ming so'mdan kami bor ekan. Yıkaylasınız ki. Yıkaylarsan unda 5 kilo narsalar hemen bu. Ben hem onu yapıyordum baba. Gittik erzimese. Dekan xo'rozimiz 800 ming so'm jindak kami bor ekan. Jo'ja xo'roz ekan. Makiyanimiz 400 ming so'm kami bor ekan. Mana shu yerda bitta bo'lgan ekan. Qo'llaga xo'rozimiz. Bu yo'llarimiz 120 ming so'm ekan. Bollari 80 ming so'm bor ekan. Buni kichkinalarchi? Bu kichkina zotdor quyon 100 mingdan kami yo'q. Zotdor quyonlari 100 mingdan so'mdan Kalifor berishar ekan. 100 ming so'mdan. Kalifor zoti. Kalifor degan zotidan ekan. Buni siz aytgan narsani Ördeklerimiz 50 ming so'mdan. Bunlar 100 ming so'mdan. yo'q, arendaga. Bo'lilachi? Bo'lilar. Qancha narxi? Bo'lilarimiz 300 ming so'mdan kami bor ekan.